Bugungi videoda men har xil 3 ta klon Minecraftni tekshirib ko'raman do'stlar. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Shu joyda stop do'stlar. Men 27 ta подписчик ka ega bo'ldim. Sizlarga rahmat. Mana bu videoda mana bu videoda esa 44 ta. 44 ta. Mana bunda esa 41 ta. Bitta. 44. Mana shulardan men 57 ta bo'ldim. Rahmat. 80 taga chiqsak, mana buni Minecraftni davom, birinchi survivalni davomini olaman. Robloxda 44 ta edi. Endi 57 ta qilib beribsizlar. Rahmat. Video ketdi. Do'stlar, bu o'yinga kiramiz. Birinchi bo'lib skinga kiramiz. Bu sal eskiroq ekan. Qani, kir skinga. Skinga kir. Otavordimi? Kirdik do'stlar. Короче, Roblox. Yo'qol. Reklamaga ham skin. Skin otvoryaptimi? Блядь. Hozir shunchaga kirsakmikin a? Skinlarga kirmasdan. Mana bu reklamasini yoqmay deb bilan. Yo'qol. Nima bu? Endi kirsam bo'ladimi? Nimaga kirdi bu? Endi skinga kirsa bo'ladimi? Xudoga shukur. Nigger. Nigger do'stlar. Nigger. Qaranglar. Nigger. Hamma nigger. Nigger bo'lsa nigger bo'pti-da. Короче, birinchi bo'lib qaraylik, bu qanaqa ekan. Shu ham Minecraftmi? Grafikasiga qaramabdi-yu bular do'stlar. Birinchi survivalda o'zi Block Crazy'da boshqachasiga kirgan edim. Block Crazy'mi o'shanga kiruvdim. Buning ismi esa World Block Minecraft ekan. Sizlar bitta bu yerda tishlar ishlarmikin a do'stlar? Ya aytgandek, knock knock чеснок готов. Mana shu yerga kirdi. To'xtanglar, buni sal qani. Hech voy. Bu yerda cheat ishlarmidi? Yo'q, bu yerda qishloq. Voy. Raspo o'yin ekan, do'stlar. Do'stlar, bitta qilich olaylikchi. Qilichi qanaqa ekan? Nizriti yo'qmi? Qani bir ko'raylikchi. Mana bunga voy, cho'chqa kuchayib ketibdimi? Biz kirsak, kuchaymoqchi bo'lsak, mana shunday yillar o'tib mana shunday qalpoqni bir amallab topamiz. Bu esa o'yinga kirgani zahoti totibdi. Bu Dreamdan ham zo'rmi? Bittada o'ldi. Buni sehri bormi deyman. Yoki cheat bit. Короче, bu yerda nima? Bu yerda nima? Salom. Ha? Bu o'yin latta ekan, do'stlar. Voy jale, voy bu bittada o'lyapti do'stlar. Bular bizni kuchimiz shunchalikmi? Hammasini bittada o'ldiryapmiz. Nechta blogi bor ekan qaraylikchi. Bular nima? Bular nima? Bular nima? Sizlar bu hozir bu oltinmi? Voy jale. Bu temirmi hozir sizlar? Temirmi? Grafikani yorib tushibdi. Короче, lazuritmi shu hozir? Lazurit ekan bu. Mana bu eng ko'ki olmos ekan. Так что sizlar bilan hozir g'or qidiramiz. G'ormisan g'or. Qishloqni qidiryapman. Bu yerda cheat ishlamas ekan. Men sal lattaroq shu fakel. Astag'firulloh. Bu o'yin уже menga yoqmaslikni bosaverdi, do'stlar. Do'stlar bilan kirsa zo'r. Zo'r bo'ladi. G'or qayerda? Mana shu yerda g'or bor ekan. Fakel shu men boshqa narsa deyman. Ё-моё, lava. Voy, bu nima? Bu nima? Ё-моё. Bu yerlarga kirib ketdim. Bu yerda anavi taxtali narsasi yo'qmi? Yo'q. Hech narsasi yo'q. Hech narsasi yo'q. Chiqib ketamiz. Так что voy, quyosh qayerda buni? Men ashula aytmoqchi edim. Mana quyosh qilar jiz jiz, ikkita asal qiz. Короче, uy yasashga harakat qilamiz endi, do'stlar. Uy yasamaymiz o'zi, do'stlar. Bu biz hamda biz shunchaki anavi qilishni ketdik. Keyin yana biz 57 tamiz. Keyin yana obuna bo'lsangiz, ko'p bala bilamiz. Bu yer ham тупик. Mana u yerga ham kirib ko'raylikchi. Bu grafikami shu? Voy, temir yaxshi-ku bundan ko'ra, do'stlar. Temir yaxshi-ku, temir. Temir o'zimiznikiga o'xshayotgan, ko'mir ham. Eng eski versiyalarda pechkalarni tepasida anavi bo'lardi. Nima edi endi? Tepasida toshga o'xshardi. Bu sal o'xshar ekan. Faqat mana bunday toshni aytyapman-da. Unda keyingi o'yinga kiramiz. Bu yaqiy. Bu bo'lmaskan. Craft Pro o'yiniga kiryapman, do'stlar. Qanaqa ekan? Bir ko'ramiz. Короче, voy jala zo'r o'yin ekan. Короче, buni bedrock qilganman, do'stlar. Biz kreativga kirib ko'ramiz. Sizlarga так что ko'rsataman. Voy. Короче, o'yin o'ynaymiz. Qani kiryapti. Loading, let's go. Voy, do'stlar, mana nimaga yuzimiz bunaqa qilib qo'yilgan? Hozirda, do'stlar, mana voy, bu Minecraftga o'xsharkan-u, faqat realistik. Mana bular bitta bo'larmikan? Realizm, voy, как раз nezeriti bor, Yaxshi, bu Minecraftga o'xsharkan-u, faqat anu nima edi endi? Bu ham bittada bo'lar ekan. Realizm dot deyapti. Wow. Avampost deyman. Buzilgan portal. Qani? Bunisi yaxshi, do'stlar. Yoqishni boshladi. Do'stlar, sizlardan oldin kirdim. Kirdim-u, lekin bilmadim. Kirdim-u. Kirdim, sizlarga ko'rsataman deb qo'yyapman. Endi qishloq qidiramiz, do'stlar, lekin bunda qishloq bo'lishi mumkin. Bu Minecraft. Bu haqiqiy Minecraft. Faqat sal realizmni bosib yuborgan, do'stlar. Bu yerda cheat ishlarmikin, do'stlar? Qani boqqa bu yerga 1 1 1 cheat. Qidiramiz. Mana shunday oddiysini qilamiz. Kreativ. Qani kiramiz do'stlar. Kir tez-tez. Kir tez-tez. Mana nihoyat kiryapti. Mana loading. Yo'q, kirdi уже. Bu yerda cheat menimcha men xato yozdim. Cheatni menimcha yoki qani o'zini qishlog'i bo'lishi kerak do'stlar. Короче, qanday qildi bu? Короче, bu yer savannada qishloq bo'lishi mumkin do'stlar ekan. Savanna zonasida qishloq bo'lishi tayin. Mana shu tog'da oddiy savannada butunlay zonasini o'rganmabman. Qani cho'lda ham bo'lishi mumkin do'stlar. Cho'lda lekin ko'p bo'ladi do'stlar. Cho'lda lekin ko'p bo'ladi. Ko'p bo'ladi. Yo'q. Mana shuni qilmasam bo'lmaydi do'stlar. Qilmasam bo'lmaydi. Yo'q. Короче, qilaman deb bo'lib ketmay, kreativdamiz-ku. Так что bu yerdan ham qilmasam bo'lmaydi. Yo'q. Mana shunday. Mana bir tuzuk joylarga ham boramiz biz. Tekis joylarda bo'lishi mumkin. Lekin qishloq haligacha topilgani yo'q. Qishloq topilmayapti do'stlar. Xullas bunda qishloq bor-u, lekin men topolmayapman yoki cheat adashtirib yuborganmanmi, bilmayman. Bu yerda kichikgina o'rmoncha. Так что keyingi o'yinga ketdik. Keyingi o'yinimiz Minecraft ekan, Minecraft. Bu Minecraftning eng eskisi Minecraft qilingan. Bu sal yangiroq ekan. Mana Minecraft deb yozilgan. Boqqa. Mana Minecraft. Так что o'yinga kirib ko'ramiz. Hozir kreativdan ko'ramiz Minecraftdan farqi bormikan? Farqini ko'ramiz. Qanaqa farq bor ekan? Yo'q. Qorli zonada. Bu Minecraftni o'zi-yu do'stlar. Bu Minecraftni o'zi-yu. Mazza qilamiz endi do'stlar. Oy, bu nima? Bu nima bu? Mana shunisiga tushunmadim. Bu yerga nimadir yozilgan. Короче, o'sha bu nima bu? Do'stlar, mana shunisi hayron qoldirdi odamni. Voy, astag'firulloh, bular nima? What the hell? Короче, mana shunisiga hayron qoldim. Xullas do'stlar, men uchtasiga ham kirib bo'ldim. Video mazza bo'lgan deb o'ylayman. Sizlar bilan Xtron edi. Yana video chiqaraman. Obuna bo'ling, like bosing. Xayr. Video tugadi.